Odatiy kunlari boshlandi va shu bilan birga Dangasavoy o'zining qishlog'idan chiqishni boshladi. Yo, assalomu alaykum. Men charchab ketdim yotaverganman. Ketdik janob merni oldiga. Bitta nimadir ish so'raylik qani. Va Dangasavoy janob merning oldiga kelibdi. Janob mer, assalomu alaykum, janob mer. Menga ish yo'qmi? Bor. Odam olib kel. Va bir jalol emas blok. Ketmonimni olib kelaylik. Shu payt yomg'ir yog'a boshladi. Mayli, bunisiga e'tibor bermaymiz. Man haqiqiy bu narsaga e'tibor bermaydi. Xo'sh, xullasda video shu payt tugab qolishi kerak edi. Yo'q, albatta biz erkak biz. Ketmonimni olib olaylik. Va bir jalol Dangasavoyimiz blok albatta izlashni qilishni boshladi. Darcha ketdi. Aytgancha, blok izlanish bilan ovora bersin, man reklama olaman bemalol tekinga. Shunchaki kommentariyaga kirasizlar, sizlarga reklama kerak edi deb yoki dovga reklama kerak edi deb, tamom, reklama qilib beraman. Kanallaringizni faqatgina ismi yoki qanaqadir bir reklama qilish uchun qanaqadir gapi bo'lsa, go'shan gapirib video olaman. Iltimos, haqqoniy masalan yo'q, to'g'riroq aytinglar. Reklama to'g'ri olaman. Xo'sh, va Meni ekinlarim urushib ketyapti. Va albatta iltimos qilaman obuna bo'lishlaringizni. 70 taga kamgina qoldi. Atigi 6-7 ta obunachimiz bor. Ha, buni ham tabriklab qo'yish kerak. Bashala yo'l deb tabriklaymiz. Hali o'zi eshitmayapti bu gaplarimni. Mayli. Xo'sh, ketdik. Shu bilan Janob mer, men polizasi tozalab keldim. Endi meni pulim berasizmi? Ana daraxtlarni chopgin. Manimcha tez kelding. Daraxtlarni chop, keyin beraman. Va Mirjalol Ey nailoj. yaramas. Va Mirjalol nailoj ketdi. Tovarchimni olib kel. Akancha, bu obunachilar unaqaga e'tibor bermaysan tagidan narsa, chunki man vaqtni o'zgartirib turishim kerak. Xo'sh. Daraxtni Cho'pshi ketdi. Daraxtni chopaman. Bunday bizga baribir, chunki daraxtni chopamiz. Bechora Mirjalol oylik bermaganlardan ishni boshladi. Va kun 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 va kun demay shu bilan ishni to'xtatibdi va Mirjalol chiqib kelibdi. Ya'ni de blok o'zi haqiqiy ismi Mirjalol chiqib kelibdi. Unaqa ye yaramas mer. Faqat meni oyligimni bermaydi. Faqat menga ish buyurgani buyurgan. Va men ham odam emasmanmi? U Janob mer, man da tepasida o'tiradi o'tiramiz. Janob mer, mana men siz aytgan daraxtni cho'pib keldim. O, молодец. Bu uyingga oylik tushsa beraman. Va Mirjalol xafa bo'lib ketdi. Tezroq kel, Masluh. Va Mirjalol xafa bo'lib ketdi. Ketganda ham молодец. Ha, gapiramni eshitganda. Xo'sh, xullas kesibdi. Uyquga yotgan payt shunday gaplarni deb Ye yaramas janob mer, hali ikkinchi qism chiqsin.